Mana birozgina tanaffusdan keyin faxriylar yana o'yinga qaytdi. Savlug'or qishlog'ining faxriylari yana o'yinga qaytdi. Bugun bularning raqiblari 82-yilda tug'ilgan yigitlar. Ular ham legioner Qarshidan kelgan. Nasib bo'lsa chiroyli o'yin o'tkazamiz degan niyatdamiz. Mana faxriylar birozgina tanaffus qilishdi. Endi ro'za tutishdi. Bular ham endi yana futbolga qaytishdi. Hammasiga omad tilaymiz. Futbolimiz rivojlansin. Mana trenerlar sostavi, zaxiradagi sostavlar va meditsina vrachlarimiz ham kelgan bularni. Tibbiy ko'rikdan o'tkazgan va vrachimiz ham keldi. Nasib bo'lsa futbolni boshlab olamiz. Faxriylarga ham omad. 82-yilda tug'ilgan yigitlarga ham omad. O'yinimiz boshlandi. Omad tilaymiz. Ikkita komandaga ham to'p. Faxriylar keldi. To'xtatib olib. Ergashib, shoshilmang. Kunimiz ham bir zo'r futbol kuniga o'xshab qoldi. Mana kunimiz salqingana, ob-havo ham juda yaxshi. Yaxshi, hozir hujum qilishdi 82-yilda. Shahar Ergashevda to'p. G'olmir bobo! Varatabon! Endi baribir yoshga nisbatan 82-yillar yosh. Faxriylar ham hujumga o'tishdi-ku. Joni bor Shahar aka Ergashev. Zokir Qassob. Qariyalarda baribir. Qariyalar. Mana 82-yillar endi Ugulovoydan tepishyapti. O'zi gol bo'ladi dedi, bo'lmadi. Qassob ham demak ko'p ko'shyapti. O'yin Shunda Sherzod Do'lenov, O'ktam Ergashev. Hujum bosh bilan. Darvoza ochiq qoldi, malades. Baribir. Buguni bilan o'ynayapti-da, voleybol o'ynayapti-da, endi charchadi-da. Qulmirzayev ham nima qilsin? Gol bo'lmadi. Oyna. Давай. Tezleştirip tezrak. Hareket tezrak. Uç buralar abi. Uzun köp. Faxriylar 3 ta gol yedi.
Birinchi marta. Foyda bizlarga nima bo'lsa gol kerak. Yo'q. Men ham faxriylardanman-da, shuning uchun faxriylarga bosaman baribir. Bo'ldi. Tolib o'tadi raqay. Ha, kim bor mana bu tomonda? Buktam davay. Kiray, ey Ergashev! Ey! Endi kichkin yo'q mana. Yo'q. Hozircha hisob 0-0. Bo'ldi mana. Nima kerak? Wow! Ana shunday qilish kerak. Tolib Rajabov, bitta qarsak bo'lsa, qariyalar, ha? Mana. O, joningdan. Oka, qariya, malades. Hisob 1-0, qariyalar oldinda. Zo'r gol bo'ldi. O, sudya endi Gavda ham borda endi. Malades, gap yo'q. Viska qaranglar. Gavda qaranglar, bu kichkina futbolchi kelgandek urilib o'ynaydi. Endi bilmam, sudya ham endi qanday ko'rdi uni. Ha, Zokir qassob, gap yo'q. Yana gol emas. Qariyalarda baribir tajriba ustunlik qilyapti. Malades. Boring! Gol! Tabriklaymiz, yana Rajabov. Bitta qarsak bo'lsin. Bitta qarsak. Malades. Tabriklaymiz. Birinchi golni mana bu yoq uyushtirib berdi. Gol solgan Rajabov, Tolib aka. Gap yo'q. Olmurat bobo 65 yoshda mana varatani zangillatyapti. Joningiz bor. Malades. Ikkinchi taymga tayyorgarlik ko'ryapti mana. Dam olishadi endi, nonpon yeb olami deyman. Mana qanday moshda bular. Malades.